Ani Bekzod Polvonning o'zi yaptin ahkam bo'ling katta qo'rg'onlik polvonlarda Bekzod Polvonda ko'tarildi. Ko'tarildi qani Bekzod Polvon mahkam bo'ling. Haydi sen. Qani Bekzod Polvon mahkam. Bari bari. Bekzod Polvon yetaklayapti qani mahkam bo'ling. Qani jo'nadi pastga qarab mahkam bo'ling Bekzod Polvon. Bir taro solib olasiz. Qani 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 mahkam bo'ling Bekzod Polvon mahkam. Qani qani mahkam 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 bo'ling Bekzod Polvon. Bordi pastga marramizga. Bekzod Polvonda bordi yuqoriga qarab. Birinchi marra sonlariga tashadi. Pastki marramizga Bekzod Polvon omadini bersin. Bekzod Polvon katta qo'rg'on polvon deb aniq bo'lmoqqa. Taxtojidan Jasurjon akamizni dinamit nomlatlari bilan Bekzod Polvon Jasurjon akamizni dinamit nomlatlari bilan tashad omadini bersin dinamiti bilan Taxtoji Jasurjon akamizni dinamit nomlatlari bilan katta qo'rg'on polvon tepani polvoni Bekzod Polvon nomlatlari bersin pastki marramizga birinchi marta pastiga bir tonaga tashadi.